Prezidentimizning mamlakatimizda ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy sohada bosqichma-bosqich amalga oshirilayotgan tub islohotlarning eng muhim va dolzarb masalalari yuzasidan parlamentga navbatdagi yillik 4-chi murojaat bilan chiqishi har qaysi fuqaro, xalqimiz, keng xalqaro jamoatchilikning yuksak e'tibori va e'tirofini tortdi. Eng muhimi, davlatimiz rahbari tomonidan jamiyatimiz uchun og'ir kechgan sinovli 2020 yilga qaramasdan yurtimizda amalga oshirilgan ishlar, erishilgan ijobiy ko'rsatkichlar, qolaversa, yo'l qo'yilgan kamchiliklar sarhisobi hamda joriy yilda ijtimoiy, iqtisodiy va huquqiy jihatdan rivojlanishning eng muhim ustuvor yo'nalishlari to'g'risidagi masalalar atrofida batafsil to'xtalib, har bir soha bo'yicha mavjud muammolarning amaliy kundalik hayotimizda yechimini topishga qaratilgan aniq manzilli reja va yo'nalishlar qat'iy belgilab berildi. Prezidentimiz o'z murojaatnomasida mamlakatimizda inson huquqlari va erkinliklari himoyasini ta'minlash uning eng oliy qadriyat ekanligini amalda qaror toptirish borasida amalga oshirilgan tizimli ishlar, erishilgan yutuqlar, inson huquqlari bo'yicha xalqaro tashkilotlarning yuksak e'tiroflari haqida to'xtalib o'tarkan ushbu jarayonda shak shubhasiz sud sohasida qilingan tub o'zgarishlar hal qiluvchi ahamiyat kasb etganligini alohida qayd etib o'tdilar. Barchamizga ma'lumki, so'nggi 4 yil davomida sud huquq sohasini isloh etish borasida dadil qadamlar qo'yildi. Eng e'tiborlisi, bu yo'nalishdagi ustuvor masalalar yuzasidan 40 dan ortiq qonun, farmon va qarorlar qabul qilindi. Ayniqsa, birgina o'tgan 2020 yilning o'zida ushbu sohani yanada rivojlantirishga, fuqarolarning adil sudlovga bo'lgan ishonchini oshirishga, yuksak ma'naviyatli, chuqur bilim va hayotiy tajribaga ega sudyalar korpusini shakllantirish, sudya va sud xodimlarining ijtimoiy muhofazasini kuchaytirish hamda sud muhokamalarining shaffof va oshkora bo'lishiga erishishga qaratilgan 4 ta qonun hujjati qabul qilinganligining o'ziyoq soha mutaxassislarida o'ziga xos g'urur iftixor hissini uyg'otganligi bilan birga ayni paytda zimmamizga katta mas'uliyat, javobgarlik ham yuklaydi. Bugungi sud qiyofasi kechagi sud hokimiyati emas. Ya'ni bugungidek sud mustaqilligini, sud hokimiyati isloq etishga yo'naltirilgan bugungidek demokratik o'zgarishlarni tasavvur qilish qiyin edi. Xususan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 7 dekabrdagi sudyalarning chinakam mustaqilligini ta'minlash hamda sud tizimida korrupsiyaning oldini olish samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni sudyalarning adil sudlovga amalga oshirish bo'yicha kasbiy faoliyatini har qanday ko'rinishdagi tashqi ta'sirlardan samarali muhofaza qilishni ta'minlaydigan huquqiy mexanizmlarni yaratish, sudyalar sud apparati xodimlari orasida korrupsiya holatlarining oldini olish va barvaqt aniqlashga qaratilgan tizimni yo'lga qo'yish, sud hokimiyati mustaqilligini va sudyalar daxlsizligini ta'minlash, adil sudlovni amalga oshirishga to'sqinlik qilayotgan har qanday omillarga qarshi kurashda eng muhimi yuqori professional sudyalar korpusini shakllantirishda muhim huquqiy asos bo'lib xizmat qilish bilan ahamiyatlidir. Albatta, murojaatnomada yurtimizda qisqa davr ichida erishilgan yutuq va marralar oldimizda turgan yanada mas'uliyatli vazifalar qatori mamlakatimizning rivojlanishiga to'siq bo'layotgan eng dolzarb masala korrupsiyani bartaraf etishga alohida e'tibor qaratishimiz, uni har qanday ko'rinishiga qarshi murosasiz bo'lish kundalik hayot tarzimizga aylanishi shartligi. Bu illatga qarshi kurashda barcha davlat organlari, jamoat tashkilotlari, siyosiy partiyalar, ommaviy axborot vositalari har bir fuqaro birdek mas'ullikda safarbar etilishi zarurligi alohida ta'kidlab o'tildi. Korrupsiya jamiyatni turli yo'llar bilan iskanjaga oladigan dahshatli illatdir. Mazkur illat demokratiya va qonun ustuvorligi asoslariga putur yetkazadi. Korrupsiya islohotlariga to'sqinlik qilib, jamiyat taraqqiyotini ortga suradi. Oqibatda hayot sifati yomonlashib, odamlar xavfsizligiga tahdid soladigan uyushgan jinoyatchilik, terrorizm va boshqa hodisalarning ildiz otishi uchun sharoit yuzaga keladi. Haqiqatan ham korrupsiyaga qarshi kurash borasida qancha qonunlar qabul qilinmasin, unga nisbatan huquqni muhofaza qiluvchi idoralar qanchalik harakat qilmasin, xalqimiz, keng jamoatchilik bu jirkanch illatga keskin murosasiz munosabatda bo'lmas ekan, ta'sirchan ichki va jamoatchilik nazoratini o'rnatmas ekanmiz, bu balaga qarshi natijakor kurashni tashkil eta olmaymiz. Sababi prezidentimiz tomonidan kuyini bildirilgan davlatda ham biz bugun ushbu illatga qarshi kurashda uning oldini olishga qaratilgan profilaktik ishlardan ko'ra korrupsiyaning oqibatlari bilan hisoblashishga ko'proq e'tibor qaratayotganimiz chog'i.
Şu bois ham bu illat bilan nafaqat mutasaddi idoralar, balki har bir jamoa, har bir fuqaro ongli va jiddiy fikrda kurashishi, korrupsiyasiz turmush tarzini yaratish va shakllantirish, mehnat faoliyatimizga halollik vaksinasini singdirish, adolat va qonun ustuvorligi yo'lida sudyalik qasamiyatiga har qadamda sodiq qolishimiz sudning o'rnini va nufuzini yanada mustahkamlashga xalqimizning rozi bo'lishida va munosib ishonchini qozonishda har qaysimiz o'z hissamizni qo'shishimiz zimmamizdagi adil sudlovni amalga oshirishdek sharafli kasbimizni ulug'lashimiz zarur. Prezidentimiz aytganidek, adolat bu davlatchilikning mustahkam poydevoridir. Adolat va qonun ustuvorligini ta'minlashda esa sud hokimiyati hal qiluvchi o'rinni egallaydi. Hozirgi kunda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng qamrovli sud huquq sohasidagi islohotlar fuqarolarning huquq va erkinliklarini ishonchli himoyasini ta'minlash uchun ko'proq xalq bilan yuzma-yuz va ochiq muloqot qilishni davrning o'zi talab qilmoqda. Sudlar tomonidan korxona, tashkilot, o'quv muassasalari va mahallalarda o'tkazilayotgan uchrashuvlar hamda sayyor sud majlislari ham turli huquqbuzarliklar va jinoyatlarni bartaraf etish, aholining huquqiy ongi va madaniyatini oshirishda muhim o'rin tutmoqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Kasbi tuman sudining navbatdagi ochiq sayyor sud majlisi Kasbi tuman hokimiyatining majlislar zalida bo'lib o'tdi. Kasbi tuman ichki ishlar organlari probatsiya guruhi hisobida 215 ta mahkum hisobda bo'lib, shundan bugun 8 nafar mahkumga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73 moddasi bilan shartli ravishda ozod qilish to'g'risida taqdimnoma bilan sudga olib chiqdik. Ochiq sayyor sud majlisida Kasbi tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining mahkum Ilhom Rustamovga tayinlangan axloq tuzatish ishlari jazosidan muddatidan oldin shartli ozod qilish haqidagi taqdimnomasini ko'rib chiqdi. Xo'p, sud ajrim qiladi. Kasbi tuman ichki ishlar probatsiya guruhining taqdimnomasi qanoatlantirilsin. Jinoyat ishlari bo'yicha Kasbi tuman sudining 2020 yil 14-sentyabrda hukmiga asosan jazo o'tagan mahkum Rustamov Ilhom Anvar o'g'lining O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 73 moddasi 3 qismi B bandiga asosan o'talmagan jazosi, ya'ni 1 yil 3 oy 10 kun axloq tuzatish ishlari jazosidan muddatdan ilgari shartli ozod qilinsin. Ajrim ijro qilish uchun Kasbi tuman ichki ishlar bo'limiga yuborilsin. Ajrimdan norozi taraflar shikoyat qilishlari, prokuror esa protest keltirishga haqlidir. Sizni jazodan ozod qildi. Endi hayotda qanday yashaysiz? Endi hayotda olg'a intilib nasib bo'lsa, yaxshi odam bo'lishga harakat qilamiz. Endi unda qilingan jinoyatni orqaga qaytmasdan shu olg'a yaxshi inson bo'lib, shu davlatga, o'zimizni oilamizga foydamiz tegadi degan umiddaman. Orqaga qaytmaymiz endi. Yo'q, boshqa bu yilga kirilmaydi. Pushaymon bo'lganman. Degan shimni. Bu narsa bilan odam sudlanib qolsa yaxshi emasmi? Shunday. Mana sizni qarang, ko'rasizmi? Shunday bo'lsa, yana ichki ishlar organlari yana sizni olib kelyapti, jazodan ozod qilyapti. Bunga nima qilish kerak faqat? Buni to'g'ri yurish kerak. Shunday, hammasiga rahmat. Koson tumanidagi jazoni ijro etish koloniyasi boshlig'i tomonidan sudga kiritilgan taqdimnomada mahkumni o'talmay qolgan ozodlikdan mahrum qilish jazosini Jinoyat ijroiya kodeksining 113 moddasiga asosan manzil koloniyalarda davom ettirish tavsiya etilgan. Prezidentimiz tomonidan mashhur jazoni ijro etish koloniyalariga bir qator yengilliklar berilganidan o'ziga tegishli xulosa chiqargan. 28 nafar mahkumni Koson tuman jinoyat ishlari bo'yicha sudi tomonidan mana shu ozodlikka chiqarilmoqda. Sud muassasa boshlig'ining taqdimnomasini ishdagi hujjatlar bilan birgalikda o'rganib chiqib, prokurorning taqdimnomani qanoatlantirish haqidagi fikrlarini tinglab, quyidagilarga ko'ra qanoatlantirishni lozim topdi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 223, 532, 537, 542 moddalariga amal qilib sud ajrim qildi. Mahkum Karim Yusuf Choshanbeyevichning iltimosnomasi qanoatlantirilsin. Mahkum Karim Yusuf Choshanbeyevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat ijro kodeksining 113 moddasiga asosan o'talmay qolgan 4 yil 9 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'tash uchun manzil koloniyasiga o'tkazilsin. Ajrim nusxasi ijro qilish uchun 10 inson jazoni ijro etish koloniyasiga yuborilsin. Ajrimdan norozi taraflar 20 sutkachada Qashqadaryo viloyat sudiga xususiy tartibda shikoyat berishga, prokuror esa protest bildirishga haqlidirlar. Oxirgisi, xudo xohlasa, xalqimga, prezidentimizga sadoqat bilan xizmat qilishga va'da beraman.
muassasaga kelganimga 2 yil davomida menga o'tkazilgan ma'muriyat tomonidan darslar, tushuntirishlar, hammasidan o'zimga nisbatan tegishli xulosa chiqardim. Qaytib jinoyat yo'liga, jinoyat oqimiga kirmaslikka va'da berdim. Murodilla, mana tinch hayotda o'z o'rningizni topib endi ishlaysizmi? Ishlayman, so'z berman ishlashga. Prezidentimiz bosh bildirgan yashoqlarman, muassasa boshlig'i hammalarga kechirim so'rayman qilgan jinoyatimni. Mana shu yerga o'qib chiqib diplom oldim, elektriklikka. Kildagi elektrik ishlab muassasasi. So'z beraman, qaytib kelmaslikka. Ha, jinoyatchilik va huquq buzarliklarining oldini olish maqsadida mahalla, korxona va tashkilotlarda sayyor sud majlislarini ko'rish ko'lamini kengaytirish, sudlar faoliyatiga zamonaviy axborot-kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy etish orqali ish yuritish tartibini soddalashtirish hamda fuqarolar ovoragarchiliklarining oldini olish bosh ustuvor vazifalardan biridir. Yaqinda Chiroqchi tuman markazidagi mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining ma'muriy binosida bo'lib o'tgan sud majlisida Chiroqchi tuman probatsiya guruhida jazo muddatini o'tayotgan 8 nafar mahkumga nisbatan tayinlangan axloq tuzatish ishlari va ozodlikni cheklash jazosining o'talmagan qismidan muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilish haqidagi Chiroqchi tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limining taqdimnomasini ko'rib chiqdi. Sud O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 536, 541 va 542 moddalariga asosan ajrim qiladi. Chiroqchi tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'ini Mahkum Azimov Ergashni tayinlangan ozodlikni cheklash jazosini o'talmagan qismidan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilish to'g'risidagi taqdimnomasi qanoatlantirilsin. Azimov Ergash o'talmagan 11 oy 10 kun ozodlikni cheklash jazosidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73 moddasi 3 qismini A bandiga asosan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilinsin va unga yuklangan ta'qiq va cheklovlar hamda majburiyatlar olib tashlansin. Ajrimni ijro qilish Chiroqchi tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi zimmasiga yuklatilsin. Ajrimdan norozi taraflar ajrim e'lon qilingan kundan boshlab 10 sutka muddat ichida shu sud orqali jinoyat ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudiga xususiy tartibda shikoyat berishga prokuror protest keltirishga haqli ekanligi tushuntirib o'tilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228 moddasi 2 qismi B bandi bilan Jinoyat kodeksining 45 moddasi bilan muayyan huquqdan mahrum qilingan Nazarov Shokir Tursunovichning o'talmay qolgan 1 yil 3 oy 9 kun axloq tuzatish ishlari jazosini O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73 moddasi 3 qismining A bandiga asosan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilish to'g'risidagi taqdimnomani ko'rib va muhokama qilib ushbu taqdimnoma qanoatlantirilganligi haqida e'lon qilaman. Xalqimizda birovning haqqi baloning o'qi degan gap bor. Bu odam bolasining misqollab yig'gan mol dunyosi faqat o'ziga buyuradi. Birovning moli joniga qasd qilib, unga ega chiqmoqchi bo'lganlar bir kunmas bir kun xalqumidan ilinib sharmandayu sharmisor bo'ladi deganidir. Sudlanuvchilar Xomid Karimov, Orol Choriyev va Elmurod Jo'rayevlar Dehqonobod tumanidagi Ayridevol mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Davkamar qishlog'i adirlarida o'tlab yurgan 9 sigir va novoslarni o'g'irlab ketib, G'uzor tumanidagi mol bozoriga olib kelib, sotib yuborishgan. Bugun esa Xomid Karimov qilmishidan pushaymon bo'lib, tavba tazarruq qilmoqda. Hukm O'zbekiston Respublikasi nomidan Karimov Xomid Norsafarovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 169 moddasi 2 qismining B va G bandlarida nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda aybli deb topilib, unga shu modda bilan 3 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin va uning sutkaning kech soat 22 dan soat 5:00 ga qadar yashash joyidan chiqish cheklansin. Karimovning zimmasiga nazorat qiluvchi organning roziligisiz yashash yoki ish joyini o'zgartirmaslik va Qashqadaryo viloyat hududidan chiqmaslik qo'shimcha ta'qiblar yuklansin. Karimovga tayinlangan jazodan qamoqda saqlangan kunlari chegirilib, o'tash uchun uzil-kesil 2 yil 11 oy 25 kun muddatga ozodlikni cheklash jazosi qoldirilsin.
Cazan icra etiş Dehqonobod tuman ichki ishlar organları probatsiya xizmati mutasaddilari zimmasiga yuklatilib, jazo muddati u hisobga qo'yilgan kundan hisoblansin. Karim Xomit Norsafarovichning qamoq ehtiyot chorasi bekor qilinib, darhol sud zalida qamoqdan ozod qilinsin. Karimovga nisbatan dastlabki tergov davomida qo'llanilgan garov ehtiyot chorasi uchun to'langan mablag'lar garov qo'yuvchiga qaytarilsin. Choriyev Ural Boymurodovich, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 169-moddasi 2-qismining B va G bandlarida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilib, 3 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin va uning sudkaning kech soat 22 dan ertalab 5:00 ga qadar yashash joyidan chiqishi cheklansin. Choriyevning zimmasiga nazorat qiluvchi organning roziligisiz yashash yoki ish joyini o'zgartirmaslik hamda Qashqadaryo viloyat hududidan chiqmaslik qo'shimcha ta'qiblari yuklansin. Jazoni ijro etish G'uzor tuman ichki ishlar organlari probatsiya xizmati mutasaddilari zimmasiga yuklatilsin va jazo muddati u hisobga qo'yilgan kundan hisoblansin. Choriyevning garov ehtiyot chorasi bekor qilinib, hukm qonuniy kuchga kirgach bekor qilinib, garovga qo'yilgan mablag'lar garov qo'yuvchiga qaytarilsin. Jo'rayev Elmurod Qosimovich, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 171-moddasining 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilib, oylik ish haqining 20%ini davlat daromadiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy axloq sotish ishlari jazosi tayinlansin. Jazo nazorat qiluvchi organlar belgilab beruvchi joylarda o'tattirilib, muddati ish haqidan ushlangan kundan hisoblansin. Jazoni ijro etish G'uzor tuman ichki ishlar organlari probatsiya xizmati mutasaddilari zimmasiga yuklatilsin. Jo'rayevning garov ehtiyot chorasi hukm qonuniy kuchga kirgach bekor qilinsin va garov uchun qo'yilgan mablag'lar garov qo'yuvchiga qaytarilsin. Jabrlanuvchilarning sudlanuvchilarga nisbatan da'vosi yo'qligi qayd qilinsin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan sudlanuvchilar va jabrlanuvchilar hukm nusxasini olgan kundan boshlab 20 sutka muddat ichida shu sud orqali Qashqadaryo viloyat sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat qilishga prokuror protest keltirishga haqlidirlar. Xulosa qilib aytganda, har bir kuni ulug'vor o'zgarishlar, bunyodkorlik va yaratuvchanlik bilan o'tayotgan fuqarolarimizga emin-erkin, tinch va osoyishta yashash, qulay sharoitlarda ishlash imkoni yaratilgan yurtda halol mehnat bilan kun kechirish kerak. Halol mehnat bilan topilgan non rizqning lazzati, huzurbaxshdir. Buni to'g'ri anglamaslik, mehnatga bo'yin egmaslik, hayotda egri yo'lga qadam bosish, o'zganing mulkini talon-taroj qilish, boshqalarga moddiy zarar yetkazib, muammolar tug'dirish kechirilmas gunohdir.